oxirgi xursand kunlarimdan video. Chek bormi chek? Hali ham qaytarib bersanglar bo'ladi chek. Yo'q, istamas. Ko'rib turganlaringizdek bu oxirgi xursand kunlarimdan bittasi. Xullas, eng oxirgi xursand videolarimdan bittasi. Undan keyin qanaqa bo'ladi bilmadim. Lekin plus tomonga bo'lmasligi aniq. Всё к лучшему, дейді, но хотя я в этом сомневаюсь. Ну, по виду тоже понятно, да, вот. Ана, я просто майдан. Болтай, болтай. Салам алейкум, хаммаге. Алеке, алеке. Білемен. Тойдан кейін мәші видеоны көріп тұрсыз. Мәне қазы той үз өткен. Хама проблемалары халық болған сіз. Қазы көріп осы шы видеоны, окей, білемен. Көріп тұрсыз қазы. Күлмен, күлмен, алеке. Қалай болды енді, бірінші кеча. So'ragan narsasi. Uylanmaganlar ham shunday so'raydi, boshqa nimadan so'raydi? Ha. Qiziqtiray turgan bu narsa. Aytadi-yu, jigarlarni, jigarlarni, yaqinlarni, aka-ukalarni faqat ota-onalar dunyoga keltirmaydi. Mana bu musofirchilik, mana bunaqa chet davlatlarda haqiqiy aka-ukalarni topsanglar bo'ladi. Aka-ukalarni faqat ota-onalar dunyoga keltirmaydi. Lekin Lekin mana shu narsaga afsus qilyapman. Mana eng yaqin odamlarimdan bittasida bu. Mana shunaqa paytda to'yda emasman, to'yda bo'la olmayapman. Na iloj. Men sochimni nima qilishni aytdim yo'qdi, yuvinib chiqib prosta hozir. Ko'rib turganlaringiz ana. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Xullas, men o'zi qizil kiymayman, bilasizlar, qizilga allergiyam bor. Xullas bugun bir qizil qanday bo'lar ekan deb kiyib ko'rgan edim. Qanday, nima deysizlar? Qizil kiyish niyatim yo'q, просто fikrlarni bilmoqchiman. Mabodo bo'lar ekan desalaring, kiymayman-ku, lekin olib qolishim mumkin uy ichida kiyishga. Yo, bunday uyalma, chiqaversan ham. Xullas shu. Qizil rang shu paytgacha kiymaganman. Hozir xudo xolasi 29-ga kiryapman. 29 yildan beri kiyganim yo'q. Xudo xolasi yaqinda to'yim bo'lganligi uchun to'ydan oldin kimdir nimadir bir jinnilik qiladi-yu, shuning uchun ham qizil ko'ylak kiyib ko'rdim-da. Xullas, baholang berasizlar degan umiddaman. Mana bugun Alaka bilan kelgan, kelin ismi nima edi? Muxlisa. Mana bugun Muxlisa opa bilan Alaka nikoh kechasi ekan. 2 yoshga baxt saodat tilaymiz. 7 oydan keyin, 6 oydan keyin chaqaloqli bo'lishini tilaymiz. To'ydan oldin-ku. Ya biz u darajada bilmasmiz. Xudoyim. Ko'rib turganlaringiz yaxshi kunlardan xotirali videolarimiz. Xudo xolasa. Bilmadim, ukam xafa bo'lmaysiz, bu videoni YouTube'ga qo'yamanmi, qo'ymayman, bilmayman-ku. Siz jinnimiz mana shu YouTube'ga qo'yib. Mani obunachilarim nima deydi? Sani obunachilaring xursand bo'ladi. Qizil ko'ylak, mayli. Qizil ko'ylak haqida boshqa gapirmaymiz, qizil ko'ylak haqida boshqa gapirmaymiz, chunki qizil ko'ylak haqida, ko'k haqida gapirsam ko'pincha ko'pchilik xafa bo'lib qoladi. Yonimda yurganlar ham, atrofimda yurganlar ham ko'pincha xafa bo'lib qolishadi qizil yoki kiyimlar haqida gapirganimda. Shuning uchun bundan keyin qo'limdan kelgancha kiyim haqida gapirmayman. Mana bu ham xafa bo'lib qoldi, ko'rib turganlaringizdek. Mayli, qista shunaqangi. Baxtli bo'linglar. Bolalar, problema kerakmi? Uylaninglar. Problemalaring ko'p. Hayotdan to'ydinglarmi? Uylaninglar. Uylaninglar. Qisqasi nima naqasiga problema kerak bo'lsa ham uylaninglar demoqchimiz, problema kerak bo'lmasa ham uylaninglar demoqchimiz. Uydan jinni bo'lib chiqib ketganlar kelyaptimi? Uylaninglar. Baxtli bo'lgan kelsa ham uylaninglar qisqasi. Uylanish bu lotereyaga o'xshasa kerak. Kelsa ham uylaninglar. Qisqasi, menimcha uylanish lotereyaga o'xshasa kerak. Kimgadir omadi kuladi, kimadir xullas erdir qilaytirgan ham qilaytirgan. Xotining yaxshi bo'lsa, berdi xudo, xotining semiz bo'lsa, oldi xudo. Ya, u boshqa temada edi, mayli. Lekin haqli. Qisqasi shunaqa gaplar do'stlar. Bu meni ko'rayotgan bo'lsalaring, uylanishdan oldingi videolarimdan bittasi. Undan keyin munchalik baxtli bo'la olamanmi, yo'qmi bilmadi. Albatta hazil. Lekin har bir hazilda haqiqat bor, buni unutmanglar. Har bir hazilda ichida ma'lum foizda hazil bo'ladi, lekin asosiy qismi haqiqat bo'ladi deyishadi. Mana ko'rib turganlaringizdek, mana haqiqat qismi qarab turibdi. Qisqa shunaqa gaplar.